Odam immun tanqisligi virusining replikatsiyasi bu ko'p bosqichli jarayondir. Har bir bosqich replikatsiyada muhim ahamiyatga ega va bu bosqichlar virusga qarshi dorilar uchun nishondir. Birinchi bosqichda nishon hujayra, masalan, CD4 retseptoriga ega bo'lgan limfotsitlar infitsirlanadi. Odam immun tanqisligi virusi hujayraga kirishi uchun uning membranasida CD4 retseptorlari va ildiz retseptorlari, masalan, CCR5 yoki CXCR4 bo'lishi kerak. Bu retseptorlar virus qobig'ida joylashgan oqsil komplekslari bilan birikadi. Bu komplekslar ikkita glikoprotein va hujayradan tashqari GP120 transmembrana GP41 dan iborat. Odam immun tanqisligi virusi nishon hujayraga yaqinlashadi va GP120 ni CD4 retseptorlariga bog'laydi. Bu jarayon ildiz retseptorlarining ham bog'lanishini ta'minlaydi. Ildiz retseptorlari GP120 dagi konformatsion o'zgarish tufayli bog'lanadi. Bu GP41 ning yoyilishiga va uning gidrofob qismini hujayra membranasiga joylashtirishga imkoniyat beradi. Virusning nukleokapsidi nishon hujayraga kiradi va ikkita peptid zanjiri va uchta asosiy replikatsion fermentlarni integraza, proteaza va teskari transkriptazani ajratadi. Teskari transkriptaza virus RNKsining teskari replikatsiyasini boshlab beradi. U ikki qismdan iborat: ribound nucleotid H va polimeraza. Bu yerda virusning bir zanjirli RNKsi nRNK va DNKning spiraliga transkriptsiya qilinadi. Ribound H nukleotid RNKni parchalaydi. Polimeraza keyinchalik qolgan DNK zanjirini DNK spiraliga aylantiradi. Endi esa integraza o'z ishini boshlaydi. U uchta asosiy DNK oxirlaridan dinukleotidlarni qirqib tashlaydi va yopishqoq oxirlarni hosil qiladi. Keyinchalik integraza DNKni hujayra nukleazasiga olib boradi va uni hujayra genomiga kiritadi. Endi hujayra genomida odam immun tanqisligi virusining genetik informatsiyasi paydo bo'ladi. Hujayraning aktivlashishi provirus DNKni mRNKga transkriptsiya bo'lishiga sababchi bo'ladi. Virusning mRNKsi sitoplazmaga migratsiya qiladi. Bu yerda yangi virus yaratish uchun qurilish materiali tayyorlanadi. Bu jarayonda virusning proteaza fermenti ham qatnashadi. Proteaza uzun oqsillarni qirqib, kaltaroq ildiz oqsillariga aylantiradi. Bu bosqich yuqumli virus yaratilishi uchun muhimdir. Ikkita virus RNK zanjirlari replikatsiya fermentlari o'zaro birlashadi va ildiz oqsillari tasodifiy birikib, kapsid hosil qiladi. Bu virus parchasi hali yetilmagan va hujayradan chiqish uchun nishon hujayra va virus oqsillaridan iborat bo'lgan qobiqqa ega bo'lishi kerak. Shundan so'ng virus yetiladi va yuqumli ko'rinishga keladi. Odam immun tanqisligi virusi har kuni milliardlab hujayralarni zararlab, replikatsiyaga uchraydi va kasallikning progressiv kechishini ta'minlaydi. Virus replikatsiyasining turli bosqichlariga ta'sir etadigan dorilar bu siklik jarayonini to'xtatadi. Teskari transkriptazaning nukleazid ingibitorlari yoki non-nukleazid teskari transkriptaza ingibitorlari standart virusga qarshi davoning bir qismidir. Integrazalarning ta'sirini ham bloklash mumkin. Proteaza ingibitorlari ham virusga qarshi standart terapiyaning tarkibiy qismiga kiradi. Virus replikatsiyasining har bir bosqichini bloklash
odam immun tanqisligi sindromini nazorat qilishda ahamiyati katta.